Shohimardon o'zining go'zal tabiati, musaffo havosi, zilol suvlari bilan mashhur. Mamlakatimizning eksklav hududi bo'lgan ushbu joyda aholini suyultirilgan gaz bilan muntazam ta'minlash borasida qator chora-tadbirlar amalga oshirildi. Endilikda Shohimardon ahliga suyultirilgan gaz o'z vaqtida yetkazib berilyapti. Farg'ona tumanidagi 41 ta mahallalarda yashovchi 26481 ta xonadon a'zolari suyultirilgan gazdan foydalanadi. Ulardan 1628 ta iste'molchi Shohimardon va Yordon mahalla fuqarolar yig'inlarida yashaydi. Ularga joriy mavsumning shu kuniga qadar 26.12 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Shu Shohimardon qishlog'imiz anklav joyida bo'lsa-da, gaz balonlarimiz har oyda oxirida chiqadi, har bitta xonadonimizga yetadi. Hech qanaqangi fuqarolarimizdan gaz uzilib qoldi yoki svet o'chdi degan narsalarimiz yo'q. Bunga endi bunaqa sharoit yaratib berayotgan avvalambor prezidentimizga kattadan-katta rahmat. Tog'li hududda yashovchi aholiga suyultirilgan gazning o'z vaqtida yetkazib berilishi odamlarning og'irini yengil qilmoqda. Farg'ona viloyatidagi anklav hududlarida joylashgan Shohimardon, Yordon, Cho'ng'ara mahalla fuqarolar yig'inlariga o'z vaqtida suyultirilgan gaz yetkazib berish doimiy nazoratga olingan. Ushbu aholi o'ramlariga 30-35 kun oralig'ida maxsus avtoulovlarda suyultirilgan gaz yetkazilyapti. Mana har oyda bizni mashhur hudud gaz xodimlari gaz bilan ta'minlab turishibdi. Gazimiz tugamasdan olib kelib berishyapti. Mana bizning davlatimizda chekka qishloqlarga qilayotgan g'amxo'rligi bizga yetib kelyapti. Katta rahmat aytaman. Ta'kidlash kerak, tizimda joriy etilgan e-gaz dasturi yaxshi samara bermoqda. Shohimardonlik iste'molchilarida ham bu kun ID kartalar mavjud. Bu esa barcha hududlarga yetkazib berilayotgan suyultirilgan gaz hisobini tizimli yuritishda qo'l kelmoqda. Aniqroq aytganda, elektron tizimning joriy etilishi, ayniqsa chekka va tog'li hududlarda yashovchi aholiga ajratilgan suyultirilgan gaz iste'molchiga yetib borgan yoki yetib bormagani bo'yicha aniq ma'lumotlarni taqdim etyapti. Bu esa suyultirilgan gaz taqsimotida adolat tamoyillariga amal qilishga olib kelyapti.